Assalomu alaykum. Mana ismim Ismoil. Sizlar bilan bugundan boshlab katta-katta mashinalarni abzor qilishni boshlaymiz. Qani ketdim. Ya aytgancha Dilshod aka, katta degani toshkanchasiga nima degani edi? Shunaqa katta-katta mashinalarni abzor qilishni boshlaymiz. Qani ko'raylik-chi? Qani? Bismillah. Ya. Kelit kim deydi buni? Bunda. Bizda Opa'da Manlı kanal açıladı. Ostum. Kız. Açıldı. Hani boşlarımız. Bu daf muşlarımız güdeyen bir yakşı, seriözlü muşlu. Furalarımız içi de en maktavga sazavar markalardan biri. Yılı 2016. Furunuşu, yürüşü, güdeyen yoş. Yenge otka okşaydı. Ya mana edi ratsiyalari ham bor ekan mana. Okeylar, yengil mushtaga mana o'rnatib ko'rasizlar, boshqa qiziqasizlar. Bunda legalni bor mana. Buni производство esa bilasizlar, Gollandiya, ya'ni Niderlandiya deymiz. O'sha yerdan ishlab chiqariladi. Lekin bu daf furamiz, mashinamiz Polshadan olib keltirilgan va Polshada ham bu daf firmasi juda ham bir o'zini yaxshi o'rniga ega hisoblanadi. Furach okalarimiz bu narsani prekrasno yaxshi bilishadi. Daf mashinasi toplivini ancha kam yeydi. Turib turganingizdagi daf mashinamiz 2016-yilda ishlab chiqarilishiga qaramasdan juda ham bir ideal holatda haydalgan bu mashinani. Turib turibsizlar, hamma joyida bir shokolad deymiz va sut holatda turibdi. Oke, mana edi yo'q edi-guni ham bor ekan. Qani yumshoqqina ekan. Voydagi divandan ham yumshoq matrasi. Mana edi, mana kitob o'qisani lampochkalari bor ekan. Hamma narsasi bor ekan. Kitob o'qishni yaxshi ko'radiganlarga. I tepasida ham bor ekan buni mana. 7 kishi sig'ib ketadi shekilli aka bega. Hoppa. Voyda ham yo'q bunaqa tushadigan texnika. Ulardan yulduzlarni tomosha qilib ketsa ularga mana uxlatgan odam mazza qilar ekan. Mana edi nimalari bor ekan. Uxti bagajniklar. Mana ham sig'amas shekilli aka bega. Bağda ham bor ekan. Shoprokaga alohida. Manega ovqatlanib o'tirilsa kerak menimcha. Hamma narsasi yaxshi. Oka, buni hidini qara, mashinani. Yangi salondan chiqqan dafga o'xshaydi-da bu. Oka, buni yoqib ko'raylar. Yoqaverdim. Bismillah. U billa, ovozlari ham vobshe. Okeylar, rangini ham ko'rsizlarmi? Vobshe-da, op sariq. Dilshod aka, kelamiz rangimizdan bir xil. Okeylar, mashinamizni ko'rib turibsizlar. Endi narxini nech pul deb o'ylaysizlar shuni? Albatta, kommentariyga yozinglar. Fikringiz biz uchun muhim.